Mani sharmanda qilmang, chiroyli pijama kiyib boring. Большемерка da 50, 52, 54, 56, 58 gacha keladigan большемерка modelimizni, qizlar, qaranglar, qanaqa шикарный. Ko'ryapsizlarmi mana kattaligini? Вообще kattagina, qizlar. И плюс buni qaranglar, yelkalarida shunaqa chiroyli gulli to'rlari bor o'zini. Yosh tanlamaydi, qizlar. Qora, pushti и бордовый цвет i bor. Mana qarang chiroyliligini, сердечка larini, dona dona сердечка lar bo'lib turibdi. И mana shtonlarini ham ko'rsataman, qizlar. Judayam kattagina, maza qilib kiyadigan narsa. Sal mana бордовый si ko'rayotgan bo'lsanglar, бордовый sini ham orqalari shunaqa chiroyli to'rli, qizlar. Shimlari ham kenggina, mo'lgina, unaqa kichkinagina, маломерка паломерка. Qorasi ham xuddi shunaqa, mana kattagina, mo'lgina, mana kattagina, qizlar. И плюс qorasini ham shimchalari teg qismida qina materiali. Mana qarang, materialini xirpillashini qarang, mana qarang, shunaqa sifati zo'r xitoy pijama bu. Mana necha yil kiysangiz ham hech narsa qilmaydi, yumshoqqina, mayin. Kiyganingizdachi, ani badaningizda yo'qdek bo'lib ketadi. Mana qarang, judayam chiroyli, maza qilib kiyadigan narsa. Olingiz, olingiz, gapga. O'rtoqlaringiz oldida mani sharmanda qilmang, mani sharmanda qilmang, chiroyli pijama kiyib boring. Olingiz, olingiz, olingiz. Masjidlaringizda bunaqa chiroyli bo'lib to'rlari tursin, mana bunaqa asal bo'lib. Mura Sekretga obuna bo'lamiz.